Assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari. Simentovga qiziquvchi aka-ukalar. Pirvozning birinchi qorin nimalari. Buni ikkitasi yotibdi. 8 oyliklar, живой вес 300 kilo, 290 kilodan. Mana orqalari, mana yonlari. Mana xaltalari mana. Sorti birinchi qorin nimalari, samoglamning. Bo'ylari 1.10, 1.15 shunaqa chiqadi bo'ylari mana. Narxi 12 milliondan. Bir joyda oladigan odamlar bo'lsa. Hozirroq xayriga yo'l kirasim o'tib beramiz chiroyli qilib. Chempion sigirdi bollari yotibdi mana. Mana ikkita bo'g'ozimiz. Birinchi qorin. Germanski mana Germaniyadan kelgan. Birkalari ham turibdi. 8 oylik bo'g'oz bunisi. Bunisi 7 oydan. Endi ochdi xudo xolasa. Yerin xaltalari to'ldirilgan. Yeb ichisi sog'lomligiga garantiya, bo'g'ozligiga javob 100%. Narxini telefonda gaplashamiz. G'unajlar narxini aytdik, endi bu yog'ini telefonda gaplashaveramiz. Orqasiga o'tib ko'rsataman. Mana qorni. Mana bo'g'ozi. Mana orqalari. Ancha katta, 1.60 dan bo'ylari. 850 900 kilo chiqadi javob. Birinchi qorim auksiondan kelgan. Germaniyadan. 550 600 kiloligi emas, unaqa malamujur. Aldam-suldam yo'q unaqa. Mana sasoqlari mana birinchi qorin. Hali tug'magan. Mana shu 8 oylik. Narigisi 7 oylik mana. Mollar sifati o'ta udar. Birinchi qorinlar sotiladi. Yelinlar. Birinchi qorin. Вообще yirik katta mollar mana. Bunisi 7 oylik bo'g'oz. Bu ham birinchisiga.